Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatib boruvchilari. Bugungi roligimizda egizak farzandlari bor mashhurlar haqida ma'lumotlar taqdim etamiz. Yodgora Ziyo Muhammedova umrini yosh tomoshabinlar uchun bag'ishlagan ustoz san'atkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Yodgora Ziyo Muhammedovaning 3 farzandi bo'lib, egizak qizlari to'ng'ichi hisoblanadi. Fatima va Zuhra 1977-yilning mart oyida 10 daqiqa farq bilan dunyoga kelgan. Ular muddatidan oldin, ya'ni 7 oyligida tug'ilgan. Shu bois 9 oylik bo'lguniga qadar havo harorati bir xil xonada parvarishlaganmiz. Bu borada onam va qaynonam yaqindan ko'maklashgan. Egizaklarning ikkalasi ham teng muomala qilib, ko'ngliga birdek qarash kerak. Masalan, Fatima biror voqeani aytgach, hech qancha vaqt o'tmay Zuhra ham xuddi o'sha voqeani so'zlab bersa, birinchi eshitib turgandek jim tinglashga majbursiz kuladi. Qizlarimni hozirgacha xafa qilmaslikka harakat qilaman. Ularni birin-ketin turmushga uzatganman. Zuhraning 3 qizi, Fatimaning esa 2 o'g'li farzandi bor, deydi Yodgora Ziyo Muhammedova. Yulduz Hamidova Temir ayol, tangalik bolalar, chavandoz, tutash taqdirlar kabi film va seriallardagi rollari bilan tanilgan, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Yulduz Hamidovaning ham egizak qizlari bor. Aktrisa 8 yildan beri Amerikaning Los-Anjeles shahrida yashab kelmoqda. Okean ortiga ketishiga farzandlari Fatima va Zuhra sabab bo'lgan. Qizlarimga 5 yoshligidan ingliz tilini o'rgatganman. Ular Toshkentda ingliz tilini chuqurlashtirib o'rganishgan. Maktabni tamomlagach, xorijda o'qishni davom ettirishni istashdi. Avval Malayziya, keyin AQShga o'qishga kelishdi. Amerikaga qizlarim bilan kelganman, deydi aktrisa. Taniqli juftlikning egizak o'g'illari O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rayhon G'aniyeva va aktyor Yigitali Mamajonov 2012-yilning noyabr oyida turmush qurgan. Juftlik 2014-yil may oyida egizak farzand ko'rgan va ularga Islom va Imron deb ism qo'yishgan. Avaz Oxun ommaga shaxsiy hayot haqida kam gapiradigan so'z ustasi Avaz Oxunning egizak qizlari borligini shubhasiz ko'pchilik bilmaydi. Uning rafiqasi 2019-yil may oyida Fatima va Zuhrani dunyoga keltirgan. 4 farzandning otasi bo'lgan Avaz Oxun ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarga oilaviy suratlarni qo'ymaydi. Diyorbek Bekjonov taniqli san'atkor Mehri va Aleksandr Bekjonovlarning o'g'li Diyorbek Bekjonov 2019-yili ilk marta otalik baxtiga erishgan. Uning Fatima va Zuhra ismli qizlari bor. 27 yoshli Diyorbek ayni paytda Aristokratlar jamoasi a'zosi. U boshlovchi sifatida ham o'z muxlislariga ega. Abdurahmon Mavlonov Dizayn kulgu jamoa a'zosi Abdurahmon Mavlonovning egizak farzandlari 2017-yil 18-iyun kuni tug'ilgan. Instagram sahifasi orqali qo'shaloq o'g'illi bo'lganini ma'lum qilgan. Aktyor nafaqat Hasan va Husanni, balki oilaviy suratlarni ham ijtimoiy tarmoqqa joylamaydi. Ulug'bek Xoliqov Xonanda Ulug'bek Xoliqovning ham egizak farzandlari 2021-yilning may oyida tug'ilgan. Bir o'g'il va bir qiz egizaklarga qo'shiqchining yaqinlari Maryam va Muhammadamin deb ism qo'ygan. Kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting.